Lekin Orzu ro'molni hijob deb o'ramaganda, to'g'rirog'ida hijob deb o'ramagan, shunchaki ro'molni o'ragan. Orzu bu hayotda o'zi faqat kulib yuradigan, o'zgalarga tabassum bag'ishlab yuradigan qiz edi-da. Hozir oramizda yo'q. Gapirishga nima deb bilmayman. Ana bolasini orqasidan katta pullarni olib o'tiribdi ota-onasi deydi. Keyin agar o'lib qolsangiz deyapman, Instagramingizni o'zim yuritaman dedim. Qabristonga borib, hamma ketgan vaqtda men o'sha narsani faqat o'zim uchun oldim-u, lekin internetga joyladim. Asal ketma dedi-da o'sha kuni. Yetmaganda o'lmasdi, ro'mol hech narsani hal qilmaydi. Odam o'ylash kerakki, u ota-ona ezilib ketyapti, jigarini, yuragini, parchasini ko'mib qo'ydi, lekin uni odamlar tushunmayapti. Koma holatida yotibdi, hozir to'g'riroq Ayaz shokda. Nima uchun o'lgan odamni orqasidan shunaqa qilib gapirish kerakmi? Endi odam o'ylab gapirish kerak. Bir narsani yozganda o'ylab yozish kerak.